Joriy yilning 21-noyabr kuni soat 23:00 da Namangan viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati katta inspektori Vahobjon Mo'minov fuqarolarning hayotini xavf ostida qoldirib, boshqaruv huquqini beruvchi hujjatlarsiz yuqori tezlikda harakatlanib, bir necha yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan kelayotgan avtomashinaning harakatiga chek qo'yish maqsadida unga to'xtash ishorasini bergan vaqtda 2001-yilda tug'ilgan haydovchining urib yuborishi oqibatida vafot etdi. Xavfsiz harakatni ta'minlash yelkasiga pagon taqqan har bir yo'l patrul xizmati xodimining vatan va vijdon oldidagi burchidir. Shuning uchun ham xodimlar bu burchga sodiqlik yo'lida hech narsadan, hatto o'limdan ham qo'rqmaydi. 21-noyabr sanasida odatdagidek 3 nafar farzandi va turmush o'rtog'i bilan ko'rishguncha deya xayrlashib xizmatga otlangan yo'l patrul xizmati xodimiga oilasi bilan qayta ko'rishish, farzandlarining diydoriga to'yish nasib etmadi. Onyx rusumli avtomashinaga dastlab bir nafar yo'l patrul xizmati xodimi to'xtash ishorasini beradi. Talabga bo'ysunmagan haydovchi katta tezlikda yo'lida davom etadi. Ratsiya aloqa vositasi orqali to'sib ushlash bo'yicha topshiriq olgan Vahobjon yo'l qotilining boshqalar hayotiga rahna solmasligi uchun o'z umrini xatarga qo'yib, haydovchiga to'xtash ishorasini beradi. Onyx haydovchisi esa 3 qatnov bo'lakli yo'lda kelayotgan bo'lsa-da, aynan Vahobjon turgan bo'lakka rulni burib, uni urib ketadi. Endigina 42 yoshni qarshilagan, so'nggi tug'ilgan kunida suyukli ayolidan mana bunday ajoyib sovg'ani olgan. Hali maktabda o'qiydigan 2 ta qiz va 1 nafar o'g'il farzandlarining to'yini qilishga ham ulgura olmagan Vahobjon shu tariqa so'nggi manzilga kuzatildi. Kecha kechki payt dadam bilan kursga ketayotganimda gaplashdim. Vahobjon juda yoshligidan ham ajoyib bola edi. Yoshligidanoq o'qishga qiziqadigan, mehnatsevar, hammani hurmat qiladigan, sinfdoshlari o'rtasida ham obro'ga ega bola edi. O'zini orzusidagi kasbga erishdi va shu sohada ishladi. O'zini jonini fido qildi shu soha bo'yicha ishlab turib. Yoshligidan bir fidoyiligi bor ediki, men katta bo'lsam harbiy bo'laman, ichki ishlarda ishlayman, organ xodimi bo'laman degan orzulari bor edi. O'zi ham shunga yarasha sport bilan muntazam shug'ullangan, bir so'zlik, or nomusli yigit bo'lib, mana ichki ishlar libosi yarashib turardi bu bolaga. Uni ko'rib, bu mening do'stim degan bir faxr so'zni baralla aytgingiz keladigan darajada yarashgan qomatlariga shu ishlab yurish mobaynida, xizmat mobaynida shu ishimni oliy ma'lumotli qilaman, ofitser bo'laman deb Andijon universitetida o'qiyatirgandi. 4-kurs talabasi edi. O'shunday orzu qilardiki, o'qishni bitirib, ofitser bo'lib, O'zbekistonga yetuk kadrlar yetkaziraman, shogirdlar chiqaraman degan orzulari bor edi, niyatlari bor edi. Farzandi bor o'g'il, Alloh nasib qilsa general bo'lsin, orqasidan otasiga xos, vatanimizga mos farzand bo'lsin. Otasi qilgan orzularni oxiriga yetkazadigan mard o'g'lon bo'lsin. Men mahalla raisi sifatida shuni aytamanki, mana kechadan buyon mahallamizda juda qayg'uli kunlar. Mahallamizda hamma qayg'uda. Nimagaki mana Mo'minov Vahobjon ukamiz vafot etdilar. Bu ukamiz mahallaga juda kerakli, faol yigitlarimizdan bittasi edi. Dadasi bilan birga ishlaganman. Dadasi, aka-ukalari hammasi mana organda ishlagan. Yurtimiz, xalqimiz, vatanimiz uchun, prezidentimiz uchun shu sodiq insonlar bo'lgan. Janozaga yig'ilgan minglab safdoshlari, Guldek oilasi, ko'zdagi yoshi simoqdek titrab, musichadik mung'ayib qolgan farzandlari, farzand dog'ini his etgan onaizori, o'g'lining ortidan faqat otasiga rahmat iborasini eshitgan padar buzrukvori. Hamma sim-sim yig'ladi.
aslo biz ketmagay deb o'g'lim hayot o'zimga tasalliyu taskin berarman samolarda porlab turgan quyoshga boqay o'g'lim seni kulib turgan chehrang ko'rarman. Ta'ziya hammamizni bir chuqur qayg'uga botiradi. Barcha Vahobjonning yaqinlariga, ahli jamoaga sabr tilaymiz. Yotgan joylari jannatda bo'lsin. Aybimdan pushaymonman. Kechirim so'rayman. Ammo xodimlardan bilmay qoldim. Hammani kechirishini so'rayman. Oila a'zolaridan kechirim so'rayman. Bilmay qoldim, pushaymonman. Ichki ishlar vazirligi rahbariyati va shaxsiy tarkibi Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati katta inspektori, katta serjant Mo'minov Vahobjon Abduvaliyevichning vafoti munosabati bilan marhumning qarindosh va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etadi. Vatan o'z qahramon o'g'lonlarini unutmaydi.